Malibu avtomobildan so'ragan obunachilarimizga qora rangdagi Malibu avtomobili 2013-16 yilda ishlab chiqarilgan avtomobil. Ana ichki holatidan ko'rsak agar, birinchi pozitsiyadan avtomobil probegi hozir 74,000 km yo'l bosgan ekan. Vezluk birinchi pozitsiyadan avtomobil. Qara Malibu olaman deganlarga balonlari yaxshi holatda. Mana arqa holatini ko'rsak agar avtomobilni bu metan gaz balonlari ham tayyorgina ekan. Zapaska balonlari ana tayyor holatda. Malibu'ni qarasizdan so'raganlar bor edi. Ko'ringlar, buni ma'qul bo'lsa. Andoq. Arqa holatlarini ham ko'rsatsak, 13-yil zavoddan chiqqan, 16 avtosalondan olib chiqqanlar. 13-16. Aka, buni kraskasi tozami? Yoki detal bergan? Aka, erkak, tushlagan bu. Краски ishlab chiqaryapman. Mayda-maydami yoki? Mayda-mayda. Polon sepilgan. Mayda-mayda. Ustiga ko'rsatib o'tsalar ham bo'ladi, ha? Mana ustiga ko'rsatib o'tsalar arzon bo'ladi. Motorini ko'rsak, motor holati. 2.4 standart. 4-inchi pokoleniya metan. O'tgan yil qo'yilgan ekan. Amak narxini qancha deyapsiz uni? 13 deyapsiz, kam bor. Qancha qilib berasiz? Amak bozor savdo qildimi yoki? Oxirini aytsangiz agar. 12,5 ga beraman. 12,5 ga? Variant barter deganlarday qanday bo'ladi, amak? Barter, generalni ham beramiz o'zim notimga. Generalni ham beradilar o'zlari notlariga ekan mashina. Barterga ham bo'lar ekan boshqa mashina bo'lsa. Malibu avtomobildan so'ragan obunachilarimizga oq rangdagi Malibu avtomobili 2013-yilda ishlab chiqarilgan ekan avtomobil. Bu birinchi pozitsiya. Birinchi pozitsiyadan balonlar yaxshi holatda xizmat qilib beradi o'zining diskalarida. 2013. Rahmon Rahim. Bu ama qancha yurgan? Probegi. Yurganimi? Ha. Tabon. Ko'rsatmadim. Yurganini men ko'rsatib aytsalar. 62 ekan. 62,000 yurgan. Ana arqa holatini ko'rsak, metan bu, ha? Metan gaz balon ustalik. Tay holatlarini ham ko'ramiz. Zapaskalari to'qilmagan ana. Turibdi. Bu kraskasi qanday, amak? Kraskasi mana bu. Epikani yo'lovar variant. Mana shu yerdan past degan, mana shu. Ha, shu liniyaga, ha? Shu liniyaga bor. Bu qirib yuborgan nimada? Ha, bilasiz. Qisib yuborgan, o'zi vakuumchasi ham buni ma'lum. Bu kamchiligi yo'qmi? Motorlarni ham bir ko'rsak. Haydash kerak, buni gazni berish kerak. Haydash kerak, ha?
ish kerak birinchi paytda ishlab o'tirdim mashina. Ana motor qismi 2.4 standart motor, metan gaz balon. Bu qancha deb samak narxini? 13 deymiz, kelishtirib beramiz. 13 deb siz kelishtirib berasiz. Bozor qancha qildimi? Bozor endi nasibsa. Endimi? Variant barter deganlarday qanday bo'ladi? Barter bor. Barter bor. Variantgacha? Yo'q, variantga yo'q. Barter любой дайв бўлса? Бўлади, бўлади. Бўлади, а? Ана, Malibu автомобиль. Malibu автомобилдан сўраган обуначиларимизга оқ рангдаги Malibu автомобили 2018-19 экан йили. 2.4 модельдан панорамный люк. Арқасидан бошлаб қолсак. Арқалари очилмаган. Ushlab qo'ygan ekanlar. Labat? Bo'ldi, bu tarafdan ko'ramiz axir. Oldinlari oblisovkalar nomerga tushirilgan oblisovkalar. Bu elektrik va burda proverka. Ha. Probegini nima aka? Ha. Probegini любой elektrika borib proverka deyaptilar. Ana shu 20463 km haqqoni o'zini yurgan deb aytibdilar avtomobillar. Kozhenniy sideniya, bar, o'ziniki panoramniy tom, xromvoy paroglar. Oldinlarini ochsak hozir. Oldinlarini ochdik avtomobillar. Brinks degan o'zini zavodskoyim davonlarida. O'zini diskalari. Ana. Motor qismi 2.4 standart motor. Hali yangi. Aka kraskasi tozami? Toza. Toza. Bu narxini qancha deyapsizlar? 25 ming. 25 ming. Kam bor? Variant barter deganlarda qisqa muddatli 2 oy 3 oy maksimum. Maksimum 2 oy 3 oy. 15 mingini bersa agar. Ha, 15 ming pullaringiz bo'lsa agar 2 oy 3 oyga qoldirib beraganlar. Malibu. Malibu 1 birinchi chiqqanlardan so'raganligi, Malibu 1-chi chiqqanlardan avtomobil 3-chi pozitsiyadanmi nima? Ko'rib boshlaymiz avtomobillar. Любой проверка. Любой проверка, да, na? Kraskasi chi aka? Polkovka yurgani. Arqalarini ko'ramiz. Zapaska bo'lmalari joyidan turibdi, ana damkrat ključlari, tay holatlari. O'zini diskalarda, mehki balonlarda avtomobilini balonlari ham xizmat qilib beradi. Shikolati. Avtomat korobka 85 ming km yo'li bosgan. Любой проверка deyaptilar. Люклары бар. Сиденьялары яхшы халатта. Оны троникалары эшләйде. Кофелер. Ana egasilar, oldinlar, so'rang. Oldinlarini ko'rsatamiz. 85. Dog'ing ayshon qilib turibdi. Ha. Okay, ekspress kiritamni. Oldinlar sharnati. Ha. Motor qismi 2.4 standart motor. Holatdagi. Aka, buni kamchiligi motorda. Kamchiligi egasini almashtirish kerak. Egasini almashtirish kerak. Motorda kamchiligi yo'qmi? Kraska bergan joyi? Yo'q. Yo'q.
Narxini qancha deysiz? 15800. 15800. Kam bor? Barterlar bor. Variantlar? Variant yo'q. Variant yo'q. Avtokreditga ham chiqarib bersa bo'ladimi? Iloji? Bo'ladi. Bo'ladi uni ham. Iloji qilsa bo'ladi debdilar. Avtokreditga ham uni. Captiva 4 avtomobildan so'ragan obunachilarimizga Captiva 4 avtomobili 2018 da dizayn aka. Aka? Yillarni 18-yil ishlab chiqarilgan avtomobil. Yaxshi holatda. 4-pozitsiyadan. Qorlarni tozalab turibdilar. Birinchi qorlar. Nexon bolonlar, o'zining diskalarida avtomobil hali xizmat qilib beradi. Aniq holati ko'rsak. Qancha yurgan bu aka? Zadni kameralari ham bor. Avtomobilni. Captiva olaman deganligi. Oldin qismlarini ko'ramiz. Ana egasilar oldinga. 2 4 motorda. Yangi motor. Ekonomichni. Solasiz bu qancha yurgan? Qancha yurgan? Pulni chiqaring. 30 ming ta yurgan. Narxini qancha dedingiz? 26. Variant barter? Variant barter bormi? Nimasi, variantimi, barterimi? Barter bor, ha? Barter bo'laygan. Katta. Tracker avtomobildan so'ragan obunachilarimizga Tracker avtomobili, avtomobil yangi ekan. Assalomu alaykum. Ichki holatlarini ko'ramiz mashinani. Avtomat karobka premium klassidan 13 ming ta probegini aytib o'tdilar. Balonlari ham hali anchagina xizmat qilib beradi. Yangi avtomobil. Arqalarini ko'rsak, zadni kameralari ham bor. Arqalari yopiq ekan. So'raymiz. Motor qismini ko'rsak, agar avtomobilni motorlarni ko'ramiz. Motor qismi 18 motorda. Standart. Aka? Aka? Nechinchi yilda ishlab chiqarilgan avtomobil? 19, ha? Narxini qancha deysiz? 18.5. Nimasi yo'q, kraskasi? Variant barter? Naqd pulga deyaptilar, 18 ming so'rayotgan ekanlar. 2019, 13 ming yurgan Tracker avtomobili yana kelishtirib, arzon qilib beradilar. Bu so'raganlarga yana bitta Malibu avtomobili, 2-pozitsiyadan bu avtomobil 2013-yilda ishlab chiqarilgan ekan, yana ichki holatlarini ko'rsak avtomobilni. 58 ming kilometr yo'l bosgan avtomobil, mexanika korobka luklari bor. Gaz o'rnatilmagan ekan. Benzinda yurganda aytdilar. Arqa holati ko'rsak agar topilmagan zapaskasi. Zapaskalari topilmagan hali. Az
oldinlarini ko'ramiz. Dört standart motor. Motorda kamchiligi? Yo'q, yo'q. Yo'q. Yog'lari vaqtida almashtirilgan? Shuna. Kraskasi bormi, amak? Kraskasi ana bir eshigida. Ana shu eshigida. Ana kantdan pastiga bor, qirilganiga. Bunday chizilganmi, qirilganmi, o'sha sepilgan past. Qirilganiga 200 foiz javob. Ha, ustaga ko'rsatib olsalar bo'ladi, bemalol. Ko'rsatib bo'lsalaringiz ham bemalol. Men 4 ta balon, yangi pachka. 4 ta balon, yangi charm qol balonlarda. Yumshoq balonlarda. Qancha deyapsiz, mak narxini buni? 14 deyapsiz, kelishtirib beramiz. 14 deyapsiz, kam bor kelishtirib berasiz. Variantga kelishsa bo'ladi. Avtokreditga? Avtokredit qilsa bo'ladi. Avtokredit qilsa bo'ladi. Barter qilsa bo'ladi. Variant yo'q. Variant yo'q. Anda avtomobildan so'ragan obunachilarimiz bor edi Arlandoni. Bozorga bir dona chiqqan ekan o'zi. Ko'pchilikka yoqadigan avtomobil. To'rtta loynasi shklopajomnikda, mexanika korobka, ikkinchi pechadan bu nima? 31 ming probegini ko'rsatib o'tiribdi avtomobil. Lyuklari bor buni. Lyuklik ikkinchi pecha. Propanda bu nima? Arqalarini ham ko'rsak agar avtomobilni. Michelin balon, eng qimmatidan olib yangi ekan balonlari. Diskalarda, o'zim zavodskoy diskalarda Michelin $100 turadi. Zadniy kameralari bor. Hisobga olish kerak. Arqalarini ochib ko'rsak agar. Propan tabletka o'rnatilgan avtomobilga. Arlando so'raganlarga. Assalomu alaykum. Aka, buni kraskasi qanday? Top-toza. Top-toza, javob. Bu narxini qancha dedingiz aka? 15 ming. 15 ming. 2015 yili. 16. 16. Variant barter? O'ylab ko'ramiz. O'ylab ko'rsa kelishsa bo'ladi, ha? Kelishsa bo'ladi. Arlando so'raganligi, oq rangdagi Arlando top toza dedilar kraskasini. Yana kelishtirib, arzon qilib beradilar. Avtomobildan so'ragan obunachilarimizga Captiva avtomobili 2000 15-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil. Mana ichki holati 52 ming kilometr yo'l bosgan avtomobil chiqolla. Poliglat tashalgan 52 ming aylov. Poliglat tashalgan luklari bor 3-chi pechda Captiva motorlarini ko'ramiz. Keyinchalik balonlari yaxshi holatda. Zamonlar qotib qolgan. Captiva olaman deganlar, Captiva 3 dan. Orqa qismini ham ko'rsak agar. Oq rangdagi Captiva. Oldinlarini ko'ramiz. 3 litrdagi motor objemi. Yangi akkumulyatorlar mi? Yog'lari vaqtida almashtirilgan. Aka, buni kraskasi bormi yoki yo'qmi? Krilochasida bor. Shu tarafdan? U tarafdan krilochasiga sepilgan ozgina. Ustidan sepilgan deyaptilar. O'zgina sepilgan krilocha. Udar-udar bo'lmaganmi? Narxini qancha deyapsiz aka? 18 ming. Kam bor. Variant barter? Yo'q. Naqd pulga. Barterlarga kelishsa bo'ladimi, dayib bo'lsa aka?
Дай вам машина в Сайгера, бартер гейм, килиста голале. Ми капчева. Трекер автомобиль, дан са регион в Буначила Ронски. Я не видя трекер автомобиль, бук хора ранги дан. Автомобиль. Игрма Олтминг. Азрок сей. Игрма Олтминг, бързо 63 км елбуски автомобиль. Автомат коробка, премиум клас дан. Автомобиль косай. Алдынларын ачып коябыз. Кара рангдагы трекер автомобили. Балонлары хәле яңгы, мәхкәмә балонлары орнатылган өзен дискаларыдә автомобильгә. Трекер аламан дигәнләргә. Аркаларын да күрәбез. Orqalarini yopib qo'ygan ekanlar avtomobilni. Bu tarafdan ham yopdiq. Kun qo'zilishgan balonlar. Ana kun qo'zilish. Ya'ni bir mexki balonlarning zo'rida. Oldinlarini ko'ramiz. Motor qismi ishlab turibdi avtomobil. Kamchiligi yo'q. Yog'lar almashtirilgan vaqtida. Акай, бу краскалары родной, а? Пробеги ем жауып? Нархана канча дезеке? 17.5. Кам бор? Вариант бартер дегелардай? Бартер болады, варан болады. Бартер болады. Любой дайв автомобилиг, а? Дайв болса, бартер болады. Бу автокредит кем чукорса болады ма? Автокредит кем чукорып, документ кыса болады. Уни ям келисте. Карар райндай трекер. Olaman degan obunachilarimizga. Trekker.